Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Coca-Cola Super Ligasi oktyabr oyining eng yaxshi futbolchisi kim deb o'ylaysiz? Demak, nomzodlar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz va ekranga e'tibor qarating. Jamshid Iskandarov Navbahor, Botirali Ergashev Agimka, Dragan Cheran Paxtakor, Farrux Sayfiyev Paxtakor, Lima Cruz Nasab. Albatta chiroyli izohlaringizni yozib qoldiring va ikkinchi namunasi bo'yicha reytingni e'lon qilamiz. Coca-Cola Super Liga oktyabr oyining eng yaxshi murabbiysi 4 ta nomzod qo'yilgan. Bular: Marjalol Qosimov Agimka, Luisma Hernandez Metallurg, Ro'ziqul Berdiyev Nasaf, Miguel Alvarez Surxon. Xo'sh, ushbu vaziyatda eng yaxshi murabbiy deb qaysi murabbiy nomzodini ko'rasiz? To'purarlar bahsida Dragan Cheran albatta yaqqol peshqadamga aylanib olgan 15 ta gol, Temurxo'ja Abduxoliqov Qizilqum futbolchisi 12 ta gol va Bakoyev Agemka futbolchisi 10 ta gol, Zoran Marushish Nabahor 10 ta gol, Husayn Norchayev Nasaf 8 ta gol, Otabek Jaraquziyev Olimpik 8 ta gol va Shohruz Norxonov Sog'diyona 8 ta gol. Eng yaxshi hujumchilar namunasi bo'yicha har doimgidek Paxtakor hujumchisi Dragan Cheran va Bobojonov Surxon futbolchisi Sanchez, Abdumannopov Metallurg va Lima Cruz Nasaf futbolchilari reytingga kiritilgan. Oktyabr oyining statistikasi: eng yaxshi yarim himoyachilar Shohrux Gadoyev Agemka, Akmal Mazgavoy Nasaf, Yovon Jokish Nabahor, Papava Agimka va Boriyev Olimpik futbolchilari kiritilgan. Albatta izohlaringizni yozib qoldiring. Siz uchun eng yaxshi murabbiylar, eng yaxshi himoyachilar va eng yaxshi to'p urarlar yoki eng yaxshi futbolchilar qaysi deb o'ylaysiz? Albatta bir-birimizni hurmat qilib, xolis chiroyli izohingizni yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Biz yana gaplashamiz. Salomat bo'ling.